Bir podsho bir mamlakatni ikkita mamlakatni ko'zda tutibdi bosib olishdi. Ikkita josus tayyorlabdi. Sen mana falon mamlakatga borib 1-2 yilmi, 3 yilmi qolasanmi, o'rgan sharoitlarini. Shuni bilgi ayollariga qanaqa muomalada ular. Agar qo'lingdan kelsa uylanib olaveram. Zino ishlarini ham qilavergin. Menga o'sha xalqni fe'l xulqini tushunishim kerak. Senga ham xuddi shu vazifa. Deb ikkovini ikkita mamlakatga jo'natdi. Biri borgan mamlakatda ochin sochin odamlar erkaklari mayxonada hammadan a'lo ichkilik, buzuqchilik, sadoqat, vafo degan narsani oilalar orasida ko'rgani yo'q. O'zi ham buzuq ishlarni bemalol qilaverdi, biroq hay degani yo'q. Ikkinchi mamlakatga borgan odam shunchalik bir joyga tushib qoldiki, nihoyatda erkaklari ayollariga ahamiyati baland. Begona erkak umuman ayollarni oldiga bora olmaydi. Ayol erkaklari xizmat, mehnatda va oila tarbiyasida sadoqatda kuchlik. 2 yil, 3 yil yurgan bo'lsa ham bironta ayol bilan so'zlasha olmadi, gaplasha olmadi. Ikkala josiz qaytib kelgandan keyin shoh so'radi. Xo'sh, sen borgan joyda qanaqa ekan sharoit? Ayollarimni hech ham ko'ra olmadim, oldilariga yaqin bora olmadim. Bironta begona ayolga gaplashaman desam, yo akasi, yo ukasi, yo eri bo'ladi, oldiga yaqinlashtirmaydi. To'g'ri kelgan odamni uylariga kirgizib urushmasgan. Va hech narsani ochin sochin to'kin qo'yishmasgan. Nihoyatda vataniga, ayoliga, oilasiga sadoqati kuchli ekan. Sen borgan yurtchi, bemalol ayollar bilan ishi yo'q, mayxonadan chiqishmaydi. Bekorchi, hammasi ish xohlashmaydi, ishlashni ham bir tayin ishlari ham yo'q. Beparvochilik. Bemalol 5-6 ta ayollar bilan o'ynash qildim, boshqa qildim dedi. Birontasi sen nima qilyapsan degani ham yo'q. Uylariga bemalol kirib chiqib yurardim. Shohitdi. Avvalgi josga qarab, sen borgan joyni biz ola olmaymiz. Ayolini qizg'angan bir qarich yerini ham bermaydi, chunki u yerda orinomisi bor. Orinomisini qattiq himoya qiladi oriyati bor erkaklar. Ikkinchi josga qarab aytdi. Lekin sen borgan joyda oriyat yo'qgan. Oriyati yo'qlar, xotinini rashk qilmaganlar, ahamiyati yo'qlar, vatanini ham himoya qila olmaydi. Pulga, mol dunyoga sotib olaveradi. Ana o'tga hujumga o'tsak, bir hamlada olamiz dedi.